Eronning Kogiluya va Boyr Ahmad viloyati sudi ijtimoiy tarmoqlarda to'y videosi tarqalgan katta yoshli erkak va yosh qizcha o'rtasida tuzilgan nikoh to'yi bekor qilindi deb xabar beradi RIA Novosti. Rakna nashrining ma'lumotlariga ko'ra, bolaning ota-onasi sudga chaqirilgan. Ular tomonidan taqdim etilgan tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma nusxasiga ko'ra, qizning yoshi 11 da, kuyovniki esa 22 da. Oilaning so'zlariga qaraganda, yangi kelin-kuyov bir-birlari bilan tanishib olishi uchun vaqt berilishi, ular darhol er-xotin sifatida birgalikda yashashi kerak bo'lmagan. Sudya qizning yoshi sababi kelishuvni nomaqbul deb topdi va nikohni bekor qildi. Qizning ota-onasi yana 2 yil farzandini 13 yoshga to'lishini kutadigan bo'ldi. Shundan keyingina juftlik sudni ruxsati bilan oila qurishi mumkin. Rossiyalik aralash qoidalar jangchisi Xabib Nurmagomedov Dustin Poryega qarshi bo'ladigan jangacha 6 kg vazn tashlashi lozim. Rasmiy vazn o'lchash marosimi 6 sentyabr kuni bo'lib o'tadi. Poryega va Xabibning vazni 70 kg'dan ortib ketmasligi lozim. Xabib kecha 76 kg vazn ko'rsatdi. Yana 4 ta mashg'ulot qoldi. Ularning har birida 1,5 kg vazn yo'qotishi lozim, dedi Xabibning jamoadoshi. Xabib Nurmagomedov va Dustin Poirier o'rtasidagi jang 7 sentyabr kuni Abu Dabida bo'lib o'tadi. Xorazm viloyati bojxona boshqarmasi Urganch aeroporti chegara bojxona postida qizil yo'lak orqali O'zbekiston xorijiy davlatga chiqib kelayotgan fuqaro MA'ning xatti-harakatlarini bojxona e'tibor tortdi va ushbu shaxs belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazildi. Natijada ushbu shaxs belgilangan me'yordan ortiqcha bo'lgan 2100 AQSh dollari, 46500 Rossiya rubli va 20000 qozoq tangasini bojxona nazoratidan yashirgan holda olib o'tishga uringani fosh bo'ldi. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi yana ko'tarildi. Markaziy bank 5 sentyabrdan xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra 1 AQSh dollari 9384 so'm 57 tiyinga teng bo'ldi. O'tgan haftadagiga nisbatan 10 so'm 64 tiyinga qimmatladi. 1 yevro kursi esa 149 so'm 56 tiyin so'mga arzonlab, 10296 so'm 75 tiyin so'mga tashkil etdi. Bu O'zbekistondagi Markaziy bank tomonidan belgilangan rasmiy dollar kursining eng yuqori ko'rsatkichi hisoblanadi. 2 hafta avvalgi o'rnatilgan rekordga nisbatan dollar kursi 57 tiyinga qimmatladi.